Obunachilar, sizlarga YouTube tarmog'ida kuzatib borayotgan obunachilar, Lapens giloslarni ko'rsatib o'tyapmiz sizlarga. Qaranglar. 5 yoshlik Lapens gilosimiz. Kalibri ham o'ta zo'r. Mana, obunachilar, o'tgan yilgi ko'chatimiz mana. Qanaqa ko'rinyapti, qanaqa bas, mana, obunachilar, o'tgan yili ekilgan Lapens. Mana. Mana uni qaranglar. Ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi, obunachilar? O'zini o'zi 100% changlaydi, obunachilar. Lapens bog' qilishni tavsiya qilamiz, obunachilar. Buni garantiyali ko'chatlaridan o'zimiz ko'paytirib qo'yganmiz. Aloqaga chiqib zakaz qilib qo'yasizlar. Hozirdan shu zakaz olishni boshladik. Mana. Buyoq валовой сердце. Валовой da bitta ham hosil yo'q. Hozir mana Lapens. Hosilni qaranglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 91 660 71 78. Bog'ning umumiy ko'rinish holati.